Ey odamlar, albatta Allohning va'dasi haqdir. Bergan va'dasi yuzaga chiqadir. Qiyomat qoyim bo'ladi, hisob kitob bo'ladi. Bu dunyoda kim nima qilsa, o'shunga yarasha jazo yoki mukofotini oladi. Shuni unutmanglar. Sizlarni bu hayoti dunyo g'ururga ketkazib aldab qo'ymasin. Sizlarni Ollohdan umidvor qilib shayton yo'ldan urmasin. Ha, endi bosilibdi bu. Alloh kechiradi, o'zi qilaveraylikchi, boshqalar qilyapti degan hayot ketib qolmanglar. Аппаратты еркегін. Allohning va'dasi haq. Qiyomat bo'ladi degan va'dani berganmi? Bo'ladi. 9 andajan 30. Hisob kitob bo'ladi deganmi? Bo'ladi. Zarra miqdorida narsa chetda qolmaydi, hisobini qilaman deganmi? Qiladi. Hamma qilganiga yara.